O'zbekistonda yangilik. Endi Damas'ning o'rniga Bau mashinalari keldi Xitoydan. Zo'r tomoni narxi 18,5 mingdan 24 ming so'mga to'rt xil pozitsiyasi. Addushi mana do'stlar hali changini artishga ulgurishgan. Hozirgi svejiy nimadan o'g'ri pechkadan chiqdi. To'rt xil pozitsiya. Hozir ichida nima borligini ko'rsatib beraman. Mana bunisi avtomat korobkasi. Nariyada nimalari bor hali gap. Ruchnoy, pichnoy deydi, o'shindan bor. Xo'p, avtomatni ko'rsat, o'tir balki. Bu avtomat korobkasini qaranglar. Mashal, mao, qaranglar. 5 kluchovoy do'sti mana kalp palqigan. O'shdan bitta bossangiz, fikrda mashina yuradi. Mana bu yerda cho'tki ekrani bor, polni sensor, upravleniye, cruise control deganday hamma narsasi bor. Avariyani qatta o'chirib topdim, o'chirib qo'ydim. Polni nimasi? Avto stop, avto hold bor. Keyin orqa tomonini ochgan, orqa tomonini ko'rsanglar, nima yaza qilasizlar? Mashina o'chirib qo'yaver. Mashina o'chirib. Xo'p, orqa tomonida alohida oltita mana bu qaranglar, bu birtaligi. Narigi mashinamiz orqasini ko'rsat, undanki tomoni unisi Adelni o'tiradigani bor. Ichini ko'rsatasan, ko'rsat ichini. Bu Adelni o'tiradigan varianti. Bunisi mana Billa o'tiradigan varianti. Bu yerda ham alohida klimatikali konditsioner, panditsioneri bor. 6 va 8 ta tepada qo'yilgan. Ish qilib mashina muzdekina ketadi-da. Mazza. Kimgadir xo'p, motori qanaqa desalaring, motori 2 litr motor. Maksimal tezligi 140 ga yuradi. Bunga D kategoriya bo'lishar biz, B kategoriya deyan minsa bo'laveradi. Ya'ni bu o'sha Luboy Damasni mashina minib ketsin. Damasni o'rniga zo'r sabab mana bu yerda mana 8 kishi bu yerda o'tiradi. 9 kishi mana bu yerda bitta odam kishi. Ish qilib 10 kishilik mashina adashmayotgan bo'lsam, noto'g'ri matematika ham adashmayotgan bo'lsam. Endi mana ranglari mashinasi necha pul turadi, qanaqa desalaring. Pul mana mashinani mana oqib buni full varianti, o'sha adashmayotgan bo'lsam full kaltini bekitib ketishibdi. Shunaqada mana bu ham polli avtomat korobka, saka diskalari mana bunaqa diska deyishadi. Balonini necha razmerligi 215 R17lik razmer ekan. Bunisi mana orzonroq, ya'ni bunisi 18 bo'lsa kerak, yumshoqroq, diskasi boshqacharoq. Shunda простой varianti ham bor, narxi 18,5 ming. Ana pul varianti 24 ming deyishdi pozitsiyasiga qarab. Ranglarini endi oq bor ekan, oq i mana unda qana cho'rni qora rangi ham bo'lsa kerak, bilmadim. Bu hali yangi chiqqan neobichni ko'k rangda. Buni ham menimcha eshigini bekitib ketishdi. Xo'p. O'zi bilan hammasini sotib olib deyishdi. Toshkent Motorsda turibmiz. Kelsalaring, bir ikkitasini olib qo'ydim va yana Oybek Qosimov kanalidan chiqdim desalaring, sizlar uchun maxsus Mahmudni tayinrovka qilib berishadi. Faqat Oybek Qosimov. Tayinrovka qildirib olinglar, Oybek Qosimovdan kelsa tayinrovka qilib beradi. Keyin zadniy kamerani qo'yib berishadi. Kema oldiga tumanlik ham qo'yilmagan bunda. Mana mashinaga qatadir tumanlik qo'yadi. Shu men Oybek Qosimovni olsangiz, tumanlikni ham sizlar uchun qilib berishadi. Ya'ni Oybek Qosimov bonusi. Zadniy kamera, tayinrovka bepulga va tumanligi. Xo'p, pastda ekrandagi nomerga aloqachi ko'rsalar, Toshkent Motor xizmatingizda. Men ham mazza qildim. Gazini bosinglar, aytmoqchi. Aksiya bo'lyapti, ulgib qolgan ulgib qoldi. Qanaqa aksiyaligi keyingi videoda aytaman.